Sizlar uchun bitta zo'r 16 Pro Max olib qo'yganman. Haqiqatdan narxiga shokolad narx. Xo'p, o'rtoqlar, telefonimiz holatlari zo'r, ideal turibdi. Korpus qismlari bitta bitta qarab sizlarga tushuntiraman. Hamma joyi tiniq. Qirilgan joyi umuman yo'q. Sim kartali versiyada 256 gigabayt xotira va regioni Avstraliya, Yangi Zelandiya bo'ladi. Telefonimizga original ekran, yechma ekran taqilgan. Ekran almashgan bo'ladi. Narxini sizlarga 850 dollar qilib beramiz. Narxiga juda zo'r. Tufta Xitoyda qanaqadir мусор ekran emas, original ekran bo'ladi. Xo'p. Ёмкость larni ko'rsatdim. Manimcha, ko'rmaganlarga ham bir ko'rsataman. 93 ёмкость da. Stikerlari 394 bo'ladi. Holatlari zo'r turibdi. Kelasizlar do'konimizdan. O'zlaring telefonlaringni berib, o'ringa o'rin trade-in xizmati orqali xarid qilsalar ham bo'ladi. Holatchasi juda zo'r. Bosib yuboringlar, Fonixda narxlar juda zo'r. Kutib qolamiz hammani do'konimizda. Obuna bo'lishni unutmanglar.